Assalomu alaykum Said Akbar Uz kanalining ashaddiy obunachilari, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Akalar, ostiga bittadan like, bittadan komment uradigan bo'g'ozlarimiz kelgan, Xudo xolasa. Hammasi bo'g'oz? Hammasi bo'g'oz mollarimizni sizlarga hozir 6 dona molimiz bor, chiroyli qilib yoritib beramiz akalar. Akalar, Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani yana saroydamiz akalar. 2026-yil 3-may sanasida hafta kunlariga, hop, chorshanba kuni video syomkalarimiz Xudo xolasa asr namozi atroflarida bo'lib o'tyapti. Hop, necha oylik, kuragi bormi, bo'zakmi, ma'lumotlarni Baxtiyor ukamizdan chiroyli qilib ekran ostiga chiroyli qilib yoritib berish maqsadida Baxtiyorga yuzlanamiz. Jigar, Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisizlar? Qalaysiz? Assalomu alaykum Said Akbar uz obunachilari. Xudo xolasa ozdan sozdan bo'g'ozlarimiz bor. Qo'ldan kelganicha yengil qilib qo'yib beramiz. Xudo xolasa. Xudo xohlasa. Bittadan laykni bosib tursin, obuna bo'lib, Yengil qo'yib, yengil qilib qo'yiladi. Bo'ldi. Akalar, u ko'ryapsizlarmi? Shaydan ko'rinyapti ostilari. Qaysidan boshlaymiz? Farqi yo'q, qaysini kattadan boshlasa. Kichkinadan boshlaylik bo'lmasa. Haligi borgan sari kattalashamiz-da. Mana shuni Baxtiyor aka yerinmaymiz, yechamiz Biraz bo'yini va oldin bo'yini o'lchavang. Metr bormi axir? Akalar, mana ostilarini qaranglar akalar. Baxtiyor, necha oylik bu? Buni 7 oylikqa berdi, 6 oylikqa olsin buni. Bo'ldi, 6 oylik yana. Filismiz. O'sh. Metrni ham yeyveraman deydi, yeb ichishi ham, ha. 1.15 mi? O'sh. Biri 10 ekan. Bo'ldi, 1.10 plyus Baxtiyor. Bu bo'yi siz bilan biz hech narsani hal qilib bermaydik, просто hali odamlarga qanday qiladi. Bo'zak. Bo'zaga? Pashaqqa yuring. Salqin ekan, oftobda quyosh nuri. Voy, akalar, bitta like turinglar. Bo'ldi uka, qaytaravering. Bitta qaytaring shu oldini o'g'li. Mana akalar, oldini qaranglar. Lop mop emas, lekin 40 santimetrdan kam emas ekan. Bo'ldi jigar. Narxini aytib qo'yingchi. Narxini yengil qilib qo'yamiz. Yengil qancha? 19,5 berishadi. 19,5? Ha, 20 da, 19,5 ga chiroyli qilib o'tib beraman. Yana qancha o'tib berasiz? Chiroyli qilib o'tib. Qancha o'tib berasiz? Said Akbar o'ziga qancha o'tib berasiz? Shuni gapiring. 500 ming o'tdim. 500 ming? Yana siltasam o'tasizmi? Qolganlar, qolganini o'zlariga o'tib beraman. Chiroyli. Bitta buzib qo'ying. Yaxshi o'zi. Bitta buzib qo'ying. Yaxshi. Haddim so'rab aytdim. Ey, ey, 100 ming bo'lsa ham buzing, labi sindirmang. Yetti bo'ldi, 100 ming o'tib ber. 100 ming emas, 200 ming. 18 million 800 bo'ldimi? Bor baraka. Akalar, mana 18 million 800 xunojin puliga 6 oylik bo'g'oz bo'ldi. Ikkinchisini ko'rsatamiz endi. Bo'yini o'lchab qo'yamiz. Mana akalar. Ostlar. Hay, mashalloh, like bosasizlar. Shu mehnatlarga kommentariya yozasizlar. Baxtiyor otangga rahmat deb qo'ysalaring bo'ldi. Mol olsalaring ham like bosib qo'yinglar, olmasalaring ham like bosib qo'yinglar. Like tekin akalar, kimgadir foydalaring tegib qoladi. 1.20 1.20. Bo'ldi, 1.20 ekan. Kimgadir foydalaring tegib qoladi. Bizning videomiz kimdir istab yurgan odamlarga Xudo xolasa yetib qoladi. Ana akalar. O'ynoqlab turgan variantlaridan ustimga ham chiqib deydi-ya bu. Voy, voy, necha oylik Baxtiyor bu? 4 oylik. 4 oylik? Shu oldini avval olmayapman Baxtiyor. Shuni to'g'irlab berib turing. Ha, bo'ldi, boshda ham aylantiradi. Bo'ldi Baxtiyor, zo'r ekan, bog'lavering. Texnikalar ham hozirga kelganda juda ko'paydi. Ayt. Akalar, mana 1.20 bo'yi, ostilarini ko'rsatdim, yana ko'rindi. Hop, bo'g'ozlig'i 4 oylik akalar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Baxtiyor, narxi. Bismillahirrohmanirrohim. Narxi 25 berishadi. 25. Qimmat 25 Baxtiyor. Bo'ldi. Qimmat bo'lsa 500 ming o'tib berdim. Yo'q, tuzukroq o'tib berishingiz kerak. Bo'ldi, 1 million o'tdim. Like bossin. 23 million qo'ysa nima bo'ladi? Foyda qilmaysizmi? Ha, Baxtiyor? 23 million. Ha. Bilasiz, maqtanmayin, o'zim xunojin purish bo'laman. Bunaqa bo'g'ozlarni ham ko'p qo'yyapman. Lekin yo'lida qo'ylik, sotaylik. 23 qisirda pulida bo'lib qoladi. Qisirda pulida sizga foyda qiladimi? Bo'ldi, 23,5 ga. Yo'q, 23 ga foyda qiladimi? 23,5 ga ozgina foyda qiladi. Kami bor 23,5. Kami bor. Bo'ldi. Gap yo'q ana. Men yo'q qilib qo'ying telefonimizni. Akalar, mol zo'r bo'ldi, narxi yo'q o'zi. Endi mana akalar uchinchisi. Ostlarni ko'rsatib turamiz mana. Onasini emsin degan mol ekan bu. Kamerani ham uchiraveraydir ekan bu. Olavering, yechavering. Akalar, mana uzunliklarini ko'ringlar. Bosh. Yo, mo kameradan cho'chidi u. Haligimda borganda soyasi baribir tushadi-yu. Tepada, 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 tepada. Hey, hey. Hayajonlanma. Ay, chiqib ketmadimi ana shu yerdan? Qo'y yurmay. Necha oylik Baxtiyor bu? Aka bu 3 oylik. 3 oylik. Ha. Mal zo'r. Ana shunday, ana shunday tursin, ana shunday tursin. Bir yonboshga o'ting o'zingiz. Akalar uni oldilar. Oldilarini ham ko'ringlar, molni qaranglar, u kesimini ko'ryapsizlarmi? Ashila to'lib qolsa bormi? Haqiqiy mol bo'lib qoladi bu. Bo'ldi, jigar. Oyoqlarini qaranglar. 5 qashqa deganlaridan. Bu 3 qashqa ekan. Orqa oyoq oq, Dumi. dumi. Oldi bolasi ekan. Buqani ham zo'rg'a qo'yilgan. Beli ham zo'r ekan buni. Bo'ldi, jigar, bog'lavering. Deb qo'ysangiz uchaveradi ana. Ko'ryapsizlarmi aka yurishlarini? Xudo xohlasa sog'lik salomatliklari yeb ichi. Dastlabkamiz vodiy bo'ylab muammosiz a? Dastlabkamiz vodiy bo'ylab muammosiz. Voha tomonlarga tog'dagi kelishilgan holatda narxlari nima deysiz? Siz qo'lingizni ushlab turib o'shanda qimmatlab ketmaysiz. O'ylanmang. Tas tas. Buni ham bolada qanday aytaman. 23,5 berishadi. Ikkalasi 46 million bo'ladi. Bob bor ekan. Akalar 23 millionga baribir tushirdim buni. Buni ham 23 million, 46 millionga akalar. Ana ostlarini ko'rib qo'yasizlar. Yeching. Bunisi ham Bo'yni o'lchamadingizmi? 1.20 oshiq bo'ldi. O'ndan baland turibdi-yu. Oyoqlarini ko'rib qo'yinglar. Stakan tuyoq oyoqlari. Ana olmasa. Pastga, Baxtiyor, pastga. Bu ana bo'ldi uka. Ancha tursa ham bo'laveradi. Akalar bu molni qaranglarda. Hamma yo'g'i kelishgan mol. Orqa korpusi deysizmi? Oldi deysizmi? Mana u to'shini ko'ringlar akalar, kengligini. Oldi keng bo'lsa zo'r bo'ladi. Bo'ldi, qaytaravering. Kurashchilar bo'zak o'zi hammasini. Hammasi bo'zak ekan. Bu yerda qari mol yo'q ekan. O'zimizga o'xshagan yosh zabardast ekan. Narxlari ham o'shanga menimcha yaxshi bo'lyapti. Bir xunojinda, yaxshi xunojinda pulida bo'lyapti. Bo'g'oz variantda. Ukam, buni nima deysiz? Bu qirg'iz turib. Aytaman, shukurlar aytaman. Ha? O'tgan safar kommentariyaga yozib qo'yibdi, Baxtiyor shukurlarni qiynamag'in. Nima dedingiz narxini? Qirg'izistondan o'tgan ekan. Ha, bo'pti, bu zo'liqda o'tgandir-da. Yashaydi taqilgan. Yo'q. Gapiring. Bo'ldi, buni ham 25 demeyin. Bu ham shular narxida ketaversin. 3ta 23 millionmi? 4 oylik, 3 oylikdan. 3tasi 23 milliondan. 69 Yo'q, million. 23 milliondan. Analar 23 milliondan bo'ldi, taqsirim. 23 23 milliondan bo'ldi analar. 46 millionga bo'ldi. 23,5dan qo'ydik shekilli. Ya uni keyin 23 ga tushirib qo'ydik-da. Bir joyga 69 millionga sotdik. Bo'ldi, buni ham Bir joyga. 23 ga ketdi. Bor baraka. Akalar o'zi bo'ladigan bo'lsa pilisi bormi yo'qmi? Bor-a? Ya bor ya yo'q deb qo'ying. O'zini pilisi bor-a? Telefon qilish olsin, chiroyli qilib kelishtirib beraman. Bo'ldi. Yeching buni polvonimizni, sirtlonni. Voy, turishini qaranglar, akalar. Laykni bosinglar, akalar, laykni. Baxtiyorni boshida qattiq keladi doim. Bitta, ikkita molni yetalab qo'ygandan keyin sekin yumshaydi. Bu shunaqa bola bu. Haligi ja nima qilolmaydi. Yog'dirib yuborsin, xudo xolasa. Ha, laykni bosib, komment yozinglar, gap o'shanda. Pulini 1.20 oshiqda mana shu mol. 1.24, 24 ekan. 20 ga olibsin. O'sha metrini siz keching shuni, bo'yini, ostlarini ko'ringlar akalar. Bittadan kommentariyaga bor-u. Otangga rahmat, Said Akbar o'z Baxtiyor deb qo'yinglar, bo'ldi, boshqa gap kerak emas bizga. Birinchisi Olmasalaring ham layk bosinglar. Birinchisiga bu. Bu ham biri. Kuragi yo'q-a? Kurak, ikki kurak. Ikki kurak. Ikki kurak variantlaridan. Bo'ldi, to'xtatib turing uka. O, mol turishini qaranglar aka. Molni qaranglar. Bogatiy turibdi. Voy, onasini ham ana olmasa. Oldi ko'kraklarini qaranglar aka. Baxtiyor haligi delovoyniy odamlar bo'ladi-yu, o'shanda delovoyniy mollar bo'ladi, o'ziga qaragan kurtday, o'shanaqalardan ekan. Bo'ldi uka, baqa yetalavering. Akalar, buni ham sekin narxini chiroyli qilib yoritib olsak, inshaalloh. Shukurlar, narxini yetalab chiqavering. Ukam, narxini buni qo'shtirib bering. Narxicha balandroqda endi. Yo, mayli endi, mol ham arziydigan molda lekin. Oylig'i 7 oylik. Oylig'i 7 oylik. Bismillahirrohmanirrohim. Bo'ldi, 31 million berishadi. 31 million. Ha. Qancha o'tibsiz? 500 ming o'tib qo'yaman. Bor aka. Akalar, narx чётко bo'ldi. O'ylaganimdan, yolg'on gap emas. O'ylaganimdan qancha qo'ydik? 31 million, 30 million 500 ming qo'ydik. O'ylaganimdan 500 ming, 1 million arzon bo'ldi. Yetalang buni endi. Bu gumonga bu. Bu gumonga. O kindikli variantlaridan. O salqinga yuring. Ha, qaranglar aka. Korpuslari ham o'ta ideal aka. Korpuslari ham ideal holatlar. Hijolat qilay turibdi xolos bu просто. Bu gumonliga hijolat qilyapti. Mana akalar. Bo'yi 1.20 oshiq ekan akalar. Mana shunaqa ekan. Bo'ldi, shukrlar, olib qo'ying. Olib kirib ketavering buni joyiga. Bunga joy yo'q bu yerga. Ana akalar. Narxini ayting, Baxtiyor. 20 millionga ketaveradi vodiy bo'ylab. 20 million. Ha, Qancha o'tib qo'ydingiz? Chiroyli qilib o'tib Ya 1 beraman. Million o'tib qo'ying bo'ldi, xudo xolasa sotiladi. 1 million o'ting, Keyin o'tib sotiladi. O'tib berib bo'lmay qoladi-da. Bo'pti, menga 500 qolgan obunachilar. Bor bor aka. Akalar, mana. 19 million 500 mingga savdosi bor akalar, bemalol telefon qilib. Tugadi, Baxtiyor? Tugadi, xudo xolasa. Akalar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Ha, siz tilaklaringizni aytib qo'ying, Ha? tilaklaringizni. Laykni bosib, kommentariy yozib tursin, yengil qilib chiqaraveramiz. Bo'ldi ekan, gap yo'q. Xudo xohlasa, hurmatli obunachilar, bugungi bo'g'oz mollarimiz shu. Baxtiyorga chiroyli qilib laykni bosib, kommentariy yozib turasizlar. Baxtiyor shiddat bilan ishlashni davom etadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, ko'rishganimizda oramizdan xato bo'lmagan holatda mana shunaqa mollarni tas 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 olish hammamizga nasib qilsin. Sog' bo'laylik, salomat bo'laylik. Og'asini qaranglar. Bolasini yeb qo'ygan molga o'xshaydi, ey.